AQSh markaziy qo'mondonligi vakili Amerika ovozi bilan suhbatda harbiy hujum guruhi Suvaysh kanali orqali 9-may kuni Yaqin Sharqqa yetib borganini aytdi. B-52 qiruvchi samolyotlari ham manzilga yetgan. Prezident Tramp mintaqada to'planayotgan kuchlar haqida so'zladi. Bizda siz eshitishni istamagan maxfiy ma'lumot bor. O'z vatanimiz va boshqa mamlakatlar xavfsizligini ta'minlash favqulodda dolzarb, deydi prezident. Yevropa liderlari Eronning yadroviy dasturni cheklash qaroridan qaytishini muhim global bitimga zid deb baholamoqda. AQSh harbiy kema va samolyotlari Yaqin Sharqda shay turibdi. AQSh bitimdan chiqqan bo'lsa-da, 8-may kuni Eronning asosiy daromad manbalaridan bo'lgan metal ekspertiga yangi sanksiyalarni joriy qildi. Sanksiyalar Vashingtonning Yevropadagi ittifoqchilari uchun ham muammo tug'dirgan. Ular Eron qarorini yoqlamaydi, biroq Tramp strategiyasining og'ir oqibatlarga sabab bo'lishidan xavotirda.